Araz haqida hazil she'r. Eri-xotin bir kun qildik araz-araz. Xo'jayinimga qildim hincha qarash. Achchig'idan olaydi bo'lib sarmast, eshik ochib chiqib ketdi, dedi sempas. O'zim qolib anchagina yig'lab oldim. Jishcha turib o'zimni o'nglab oldim. Bitta gapdan qolsam o'larmidim. Xo'jayini ham xafa bo'lib ketmasimdi. Shunchalik yashadim, ko'p bola topdim. Xo'jayinimni mardligidan baxtimni topdim. Aroq ichib urib tursa nima derdim. Birov bilan yurib ketsa nima derdim. Qo'lim ishga hech bormadi, qildim attang. Eshikdan kirib kelsa deyman labbak. Ovqat ham qilmadim, nima yeymiz? Kech ham kirib qoldi, nima deymiz? Oyoq tovush eshitildi, birov keldi. Yuragim gupillab urdi, erim keldi. Jichchagina gina bilan ochdim eshik. Ne ko'z bilan ko'rayin xo'jayinni boshi egik. Ko'zim tushdi, shu lahzada bo'ldim garang. Achchig'idan ichib to'yib ichdi erim attang. Sudralib kirdi-yu uxlab qoldi. Hayron bo'lib qoldim, esnam qotdi. Shuncha yil yashadimu ichmas edi. Men o'lgurga achchiq qilib to'yib ichdi. Endi nima qilaman bo'lib hayron, aroqxo'rga aylansa uyim vayron. O'z-o'zimga va'da berdim, ahd qildim. Erta turib kechirim so'rayman deb va'da qildim. Tong yorishdi, uyg'ondi xo'jayinim. Qo'liga suv sochiq bilan kutib oldim. Mendan o'tdi, kechiring, bilmay qoldim. Qaytarilmaydi dadasi, attang qildim. Xo'jayinimni yuzida kulki ko'rdim. O'xshadimi artistligim, rol o'ynadim. Ichib kelgani yolg'on ekan. Menga qilgan hiyla-yu nayrang ekan. Shu urushmadik bo'lib inoq, arazlashim bo'ldi menga ancha saboq.